Gollywood olamini yaxshi biladigan kishi albatta Anjelina Joli nomini eslab qolishi tabiiy hol. Yulduzlar safida o'zining o'rniga ega bo'lgan va faoliyati davomida ko'plab mukofotlar sovrindori hisoblanmish Anjelina Jolining ham qiyofadoshi bor ekanligini hamma bilmasa kerak. Mana o'sha qahramon Chelsi Mar, Anjelina Jolining hozirgi kungacha ma'lum bo'lgan eng o'xshash qiyofadoshi. Chelsi Mar 1998-yil Shotlandiyada tavallud topgan. U uyali aloqa telefonlariga dastur o'rnatuvchi kompaniyada ishlaydi. U mashhur yulduzga o'xshashligini bundan 6 yil avval payqagan. Bugungi kunda Jolining qiyofadoshi u bilan ijtimoiy tarmoq orqali tez-tez gaplashib turadi. Vaqt o'tib dublyor aktrisa sifatida katta ekranlarda ko'rinib qolsa ajabmas.